우리가 지난 시간까지 해서 제조간접비를 제조 bu분과 보조 bu분에다가 배부를 해주는 것을 배웠었죠. Hurmatli talabalar, sizlar bilan o'tgan darsimizda, ya'ni ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarini ya'ni ishlab chiqarish hamda yordamchi bo'limga taqsimlaganmiz. 그래서 우리가 지난 시간에 배운 내용을 보면은 O'tgan darsimizda o'rgangan mavzularga e'tibor beradigan bo'lsak, 직접비에 대해서는 우리가 제공품 계정으로 바로 보내줘서 원가가 얼마큼 들어갔는가 계산을 한다고 그랬었죠. ya'ni bu yerdagi 직접 재료비, 직접 노무비, 직접 제조비, ya'ni bularda bevosita xarajatlarni to'g'ridan-to'g'ri nima qildik? Ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulotga, ya'ni qo'shib tannarxini hisobladik. 그리고 제조간접비들은 어디에서 얼마만큼 나왔는지 모르기 때문에 전부 다 묶어가지고 계산한다고 그랬어요. Ya'ni ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarini biz qayerda qanchaligini bilmasligimiz uchun deyapti. Bularning hammasini to'plab turib bo'lamiz deb aytdik. 그래서 우리가 지난 시간까지 해서 얘네들한테 이렇게 전부 다 배부를 해줬어요. Ya'ni biz sizlar bilan ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarini to'plab, ya'ni ishlab chiqarish qism bo'limlariga hamda yordamchi bo'limlarga taqsimlab chiqqanmiz. 자, 오늘 배울 내용은 이 보조 부분에 있는 제조간접비들을 전부 다 제조 부분에다가 배부를 해주는 이것을 할 거예요. Ya'ni bugungi o'tiladigan mavzuyimiz sizlar bilan, ya'ni pojo bubun, ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni to'plab turib, ishlab chiqarish bo'limiga qayta taqsimlaymiz. Ya'ni yordamchi bo'limlarning bilvosita xarajatlarini ishlab chiqarish jarayoniga taqsimlash degan mavzuni o'tamiz. 이 보조 부분에 있는 것들을 제조 부분에다가 배부를 해주는 방법으로는 세 가지의 방법이 있어요. Ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlashda, ya'ni mezonlari 3 ta standartlar, mezonlari bor. Usuli bor, 3 ta usuli bor. 직접 배부법, 단계 배부법, 상호 배부법 있죠. Ya'ni bilvosita, bevosita taqsimlash bor, undan keyin nima bosqichni taqsimlash hamda o'zaro taqsimlash degan usullardan foydalanamiz. 보조 부분에 있는 애들을 제조 부분에다가 배부해주는 원칙으로는 용역을 제공받은 모든 부분에다가 배부를 해줘야 한다는 거예요. Ya'ni yordamchi bo'limlarning xarajatlarini ishlab chiqarish bo'limlariga taqsimlashdagi tamoyillari bor. Ya'ni taqsimlash tamoyillari aynan bular xizmatlar ko'rsatilgan barcha bo'limlarga taqsimlanadi degan tamoyili bor. 그리고 두 번째로는 용역을 얼마만큼 받았는가 이거에 대해서 비례해가지고 배부를 해줘요. Keyingi tamoyillar bo'lsa, xizmatni o'zgartirish darajasiga mutanosib ravishda taqsimlanadi. 자, 우리가 보조 부분에서 공통비와 개별비로 해서 얼마만큼 배부를 해주는 거에 대해서 배웠었죠. Ya'ni biz nima qildik? Yordamchi bo'lim xarajatlarini ya'ni shakliga qarab turib taqsimlaymiz. 그래서 개별비 같은 경우에는 각 부문에 얼마만큼 배부가 되었는지 알고 있기 때문에 직접 제조 부분과 보조 부분에다가 개별비는 배부를 해주면 돼요. Ya'ni bo'limlardagi umumiy xarajatlarni taqsimlashni deyapti. Alohida taqsimlash usuli bor. Bunda har bitta bo'limga ishlab chiqarish bo'limi hamda yordamchi bo'limlarga alohida taqsimlab chiqamiz. 하지만은 공통비는 얘네들이 공통적으로 발생을 했기 때문에 어떤 기준을 가지고 우리가 배부를 해주죠. Ya'ni umumiy taqsimlashda bo'lsa,
ma'lum bir mezon bo'yicha umumlashtirib, ya'ni taqsimlab chiqamiz. 그래서 오늘 배울 내용은 이 보조 부분에 배부되어 있는 이 공통비를 어떤 기준을 가지고 제조 부분에다가 배부를 해준다고 그랬어요. Ya'ni bugungi mavzumiz aynan bu mana pojo fumunbi, ya'ni nima? Yordamchi bo'lim xarajatlari ikkita turibdi bu yerda. Shuning uchun bugungi mavzumiz ham aynan yordamchi bo'lim xarajatlarini umumlashtirib ishlab chiqarish bo'limlariga taqsimlash usullarini o'rganamiz. 그래서 예를 들어서 보면은 어떤 기준에 의해서 얘가 100, 200, 300이 발생을 했어요. Misol uchun bu yerda nima? Wonka yo'so, ya'ni tannarx elementlari turibdi. Bu yerda ya'ni ta'sir mezon bo'yicha tannarx elementlari shunchadan ya'ni xarajat qilindi. 이 원가 요소들은 뭐 감가상각비라든지 전력비, 운반비 뭐 이런 것들이 있죠. Ya'ni bu yerdagi xarajat turlaridan nima? Amortizatsiya xarajatlari, undan keyin nima? Energiya, elektr energiya xarajatlari, undan keyin transport xarajatlari degan umumlashtirilgan. 그래서 얘네들에서 예를 들어서 여기에서 얘한테 50이 오고 얘네한테 70이 보내줬어요. Ya'ni bu yerda turgan xarajatlarimiz mana 100, 200, 300 jami bo'lib qancha bo'ldi? Ya'ni jami bo'lib 600 won xarajat bo'lgan bo'lsa, buni hammasini nima qilyapmiz? Ya'ni yordamchi, pojo pubun bo'lsa, ya'ni yordamchi degani yordamchi bo'limlar, ikkita yordamchi bo'limimizga taqsimlayapmiz. Biriga 50, biriga 70. 여기로는 뭐 150이 왔고 80이 왔어요. Ya'ni yuqoriga chejo pubunga, ya'ni ishlab chiqarish bo'limi xarajatlariga biriga 50, ikkinchisiga 80 bilan taqsimladik. 그러면은 300밖에 안 되네. 그러면은 안 되겠네요. 250이 오고 280이 왔어요. 그러면 600이 되죠. Ya'ni bu yerda nima qildik? Biz to'plab turib, ya'ni bu tarafdagi 100, ya'ni wonka yo'sida elementlarida, ya'ni bu yerda xarajatlarimiz jami 600 bo'lyapti-da. 600 to'plab taqsimlayapmiz ishlab chiqarish bo'limiga. Nima? 250 u nima? 280. Bu yerda bizda yana 50 hamda 70 bor. 이렇게 돼야겠네. 그래야 맞나요? Ya'ni sifralar ozroq tushunchli bo'lyapti. Ya'ni ko'rib turganlaridek yordamchi bo'limiga 50, yordamchi bo'limga 50, keyin ikkinchi yordamchi bo'limimizga 70, bunisiga 200, bunisiga 280 ga taqsimlayapmiz. 그래서 전부 600만큼을 얘네들한테 이렇게 배부를 해준 거죠. Endi bu yerdagi, bu tarafdagi, ya'ni jami 600 bo'lgan xarajatlarimizni biz, ya'ni yordamchi bo'limga ikkita, ya'ni aynan 50-70 hamda ishlab chiqarish bo'limlariga 200 hamda 280 ga bo'lib, bular hammasi jamlanib 600 ni tashkil qiladi. Ya'ni 600 bo'lgan o xarajatlarni biz taqsimlab qo'yapmiz. 자, 얘네들에 대해서 분개를 해보면은 Aynan bularni taqsimlagan xarajatlarimizni biz punga qiladigan bo'lsak, ya'ni jurnalga kiritadigan bo'lsak, debitga 자, 얘네들은 100만큼 이 원가 요소 얘네들이죠. 100만큼을 빼줬고 얘네들은 200만큼을 빼냈고 얘네들은 300만큼을 빼줬죠. Ya'ni bu yerda xarajatlarimizni olyapmiz. Bu yerda ya'ni belgilar bilan ajratilgan, ya'ni rombi, uchburchak hamda yumaloq doira bilan bu yerda ya'ni bu to'g'rida turgan summalarni biz yana kreditga o'tyapmiz. Ya'ni 100, 200, 300. 그래서 네모에다가 200을 보내줬고 별에다가 280을 보내줬고 얘네들에다가 50을 보내줬고 얘네들에다가 70을 보내준 거죠. Ya'ni
Kreditimiz jamlamasi 600, debitga yozyapmiz. Bu yerda to'rt burchak yozilgan, bu katta chejo bubun pi, ya'ni ishlab chiqarish bo'lim xarajlari degan, ya'ni to'rt burchak. Birinchi bo'limimiz, ikkinchi bo'limimiz yulduzchadan iborat. Birinchi bo'limizdagi ishlab yordamchi bo'limimiz 3 burchak qora bilan, ikkinchi bo'lim yordamchi bo'limimiz qora rom bilan belgilayapti. Shuning uchun biz bu yerda rasmlari bilan qaysi bo'limga qancha taqsimlagan bo'lsak, shularni, ya'ni to'rt burchakka 200, yulduzchaga 280, uch burchak qoraga 50, rombi qoraga 70 qilib, ya'ni biz kreditdan taqsimlayapmiz, ya'ni bo'limlarga taqsimlab chiqdik xarajlarimizni. 그런 다음에 이제 이 보조 부분에 있는 애들을 갖다가 제조 부분에다가 또 나눠준다고 그랬어요. Ya'ni biz bu yerdagi yordamchi bo'lim xarajatlarini, ya'ni yordamchi bo'limdagi bu yerda paydo bo'lgan xarajatlarni biz olib turib, yana ishlab chiqarish bo'limiga qayta taqsimlaymiz. 그래서 예를 들어서 네모에다가는 20을 보내주고 별에다가는 30을 보내줘요. Ya'ni bu yerda turgan yordamchi bo'limdagi, ya'ni biz boyagi xarajlarimizni, ya'ni olgan yordamchi bo'limga tekkan 50 fonni olib, ya'ni biz ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlayapmiz. Ya'ni bu yerda to'rt burchak ishlab chiqarish bo'lim, birinchi bo'limimizga ishlab chiqarish bo'limimizga 20, ikkinchi, ya'ni yulduzchali ishlab chiqarish bo'limiga 30 qilib taqsimlayapmiz tepaga. 그리고 말은 뭐 다이아몬드 얘는 네모에다가 35, 별에다가 35를 보내주게 되겠죠. Ya'ni bu yerdagi ikkinchi, ya'ni diamond, ya'ni rombli, qora rombli ishlab chiqarish yordamchi bo'limdagi 70 ni bo'lyapmiz. Bu 70 dan bir qismini, ya'ni to'rt burchakli ishlab chiqarish bo'limiga 35, yulduzchali ishlab chiqarish bo'limiga 35 ni taqsimlayapmiz. 그래서 얘네들은 지금 얘네 합이 50이 되는 거고 얘가 70이 되겠죠. Bu yerda endi tebiyonda, ya'ni ikkita yordamchi bo'limimizni, birinchi yordamchi bo'limimizniki qancha bo'lyapti jami? 50 ming bo'lyapti. Ikkinchi yordamchi bo'limimizniki 70 ming wonni tashkil qilyapti. 그리고 네모는 보조 부분에서 20하고 35를 받았기 때문에 55만큼을 받은 거죠. Endi bu yerdagi birinchi yordamchi bo'limidan birinchi ishlab chiqarish, ya'ni to'rt burchakli ishlab chiqarishga taqsimlanganda birinchi 20 won yetyapti. Ikkinchi yordamchi bo'limi taqsimlaganda, ya'ni birinchi ishlab chiqarishimizga 35 bo'lib, ya'ni jami 55 ni tashkil qilyapti. 그리고 얘네들은 별에다가 65만큼을 보내준 거예요. Endi ikkinchi yordamchi bo'limiz, ya'ni rombli, qora rombli yordamchi bo'lim xarajatlaridagi 70 ta taqsimlaganimizda, ya'ni yulduzcha ishlab chiqarish, yulduzcha ishlab chiqarishimizga 35 tegyapti. Yuqoridagi, ya'ni 3 burchali yordamchi bo'limimizdan 50 ta taqsimlaganimizda yulduzcha ishlab chiqarishga 30 tegayotgani uchun jami nima 65 ni tashkil qilyapti. 그래서 얘네들은 55를 받았고 65를 받게 된 거죠. Bu degani endi aynan ishlab chiqarish bo'limidan deyapti. Ya'ni yordamchi bo'limdan ishlab chiqarish bo'limiga tekkani, ya'ni 55 birinchi bo'lim yordamchi bo'limiga 55 shu taqsimlanyapti. Ikkinchi yulduzchali ishlab chiqarish bo'limimizga 65 taqsimlanyapti. 자, 물론 이 오늘 배울 내용이 이 보조 부분에 있는 애들을 제조 부분에다가 배부해주는 방법에 대해서 배운다고 그랬어요. Ya'ni bugungi mavzuyimiz asosiy ya'ni maqsad aynan bu pojo bubun, ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni olib bu yerda, ya'ni ishlab chiqarish bo'limi, ya'ni chejo bubun bi, ya'ni ishlab chiqarish bo'lim xarajatlariga taqsimlaymiz. Aynan bugungi qiladigan ishimiz aynan shu, yordamchi bo'limdagi xarajatlarni olib ishlab chiqarish bo'limi xarajatlariga qo'shamiz, taqsimlaymiz degani. 자, 보조 부분에 있는 그 제조 간접비를 제조 부분으로 배부하는 기준을 한번 보죠. Bu yerda, ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni ishlab chiqarish bo'limlariga taqsimlashdagi, ya'ni tamoyiy mezonlari bor. 자, 보조 부분에서 발생한
그 제조간접비하고 기준이 높은 상관관계가 있어야 돼요. ya'ni deyapti yordamchi bo'limning ishlab chiqarish bo'limlariga tannarxni taqsimlangan mezonlarda, ya'ni yordamchi bo'limning paydo bo'lishi bilan yuqori o'zaro munosabatlariga ega bo'lishi va mantiq asosli sababi aloqaga ega bo'lishi kerak deyapti. 그리고 얘네들이 논리적으로 타당해야 한다라는 거죠. ya'ni bu mantiqiy bo'lish kerakligini bildiryapti. 자, 그 다음에 두 번째 기준은 쉽게 적용할 수 있어야 한다라는 거예요. keyingisi nima? Osonlikcha qo'llanishi kerak bo'lgan. 우리가 이제 정확하게 원가 계산을 하는데 들어가는 비용하고 그것을 적용하면서 얻는 이익하고 했을 때 이익이 더 클 때 정확성을 따지게 되는 거예요. ya'ni biz tannarxni aniqlashtirishimiz uchun deyapti. Aynan biz tannarximizni aniq taqsimlaganimizda bizga keladigan foydaga qarab turib harakatlanamiz. 예를 들어서 정확하게 원가 계산을 하기 위해서 들어가는데 비용이 100원만큼 들어간다고 가정을 해보죠. Misol uchun deyapti, biz tannarxni belgilashimizda ketadigan xarajatimiz 100 won deb aytaylik. Misol uchun bitta mahsulot uchun ketadigan xarajatlarni aniq qilib tannarxni belgilaganimizda xarajatimiz ketadigan xarajatimiz 100 won deb aytaylik. 그런데 그것을 적용하면서 얻을 수 있는 이익은 50밖에 안 돼요. Endi biz aniq qilingan aniq belgilangan tannarximiz 100 won deydigan bo'lsak, ya'ni bizda qoladigan foydamiz, ya'ni xarajatimiz 100 bo'lganligi uchun foydamiz misol uchun 50 deb aytaylik, ya'ni foyda 50 qoladi deb aytaylik. 그럴 경우에는 오히려 정확하게 원가 계산을 하는 것이 회사 입장에서는 손해가 되겠죠. Ya'ni kompaniya tomonidan qaraydigan bo'lsak, aniq tannarxni belgilashda xarajatimiz ko'proq bo'lganligi uchun nima bo'lyapti? Zarar bo'lyapti. 그렇기 때문에 그런 때에는 정확한 것보다는 원가가 최소가 되는 것을 선택하는 게 더 옳은 결정이 되겠죠. Ya'ni bu yerda endi agar deyapti, aniq tannarxni belgilashga ko'ra deyapti, aniq belgilashda zarar ko'radigan bo'lsa deyapti, unda minimal tannarxni olganimiz bizga qulayroq bo'ladi deb aytilyapti. 그래서 우리는 항상 원가와 비용과 효익을 따져가지고 효익이 더 큰 것을 결정하는 것이죠. Ya'ni biz xarajatni nisbatan bizga qoladigan foydamiz agar ko'proq bo'ladigan bo'lsa, aynan biz qaror qabul qilishimizda aynan biz nima qilamiz? Ko'proq foyda qoladigan tarafini inobatga olamiz. 자, 보조부분비를 배부하는 방법으로 세 가지의 방법이 있다고 그랬죠. Ya'ni biz yordamchi bo'limlarni xarajatlarni taqsimlashimizda 3 ta usuldan foydalanamiz deb aytdik. 3 ta usuli bor deb aytdik. 먼저 직접 배부법이 있어요. Ya'ni bevosita taqsimlash usuli. 직접 배부법은 보조 부분에서 자, 내가 전력부인데 전력부도 보조 부분이고 수선부도 보조 부분이에요. Misol uchun deyapti, yordamchi bo'limdagi, ya'ni energetika, ya'ni elektr energiya hisoblash bo'limi, energetika bo'limi ham yordamchi bo'lim, ta'mirlash bo'limi ham yordamchi bo'lim hisoblanadi. 전력부에서 분명히 수선부에다가도 전기를 공급을 해주겠죠. Odatda, ya'ni yordamchi bo'lim degan energetik bo'limlari yo ta'mirlash bo'limiga ham energetikani tokni yetkazib beradi. 하지만 직접 배부법에서는 이 보조 부분에 대해서는 무시하고 제조 부분에다가만 배부를 해줘요. Ya'ni bu bevosita taqsimlash usulida deyapti. Odatda yordamchi bo'limdagi xarajatlarga e'tibor qilmasdan biz faqat ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlab beradi.
그래서 정확한 원가 계산을 위한 것이기보다는 간단하게 계산하기 위한 방법이 되겠죠. Yani bu yerda aniq tan narxini hisoblagandan ko'ra deyapti nisbatan minimum ya'ni tan narxini belgilashdagi usul bizga qulayroq deb aytiladi. 그래서 보조 부분에 대한 배부가 그렇게 큰 금액이 아니고 중요하지 않은 경우에는 이 직접 배부법을 사용을 해도 문제가 없겠죠. Yordamchi bo'limdagi taqsimlanadigan xarajatlar juda katta summani agar tashkil qilmasa deyapti. Bunga e'tibor bermagan holda ayniqsa biz bevosita taqsimlash usulidan foydalansak bo'ladi. 그다음에 단계 배부법을 보죠. Keyingisi tange 배부법. Ya'ni bu bosqichni taqsimlash usuli. 이 단계 배부법은 보조 부분에다가 배부를 해줄 때 순서를 정해서 순서대로 배부를 해주는 거예요. Ya'ni bu usul deyapti, bosqichni taqsimlash, ya'ni bosqichli taqsimlash usuli desa ham bo'ladi. Ya'ni bu bosqichli taqsimlash usulida aynan yordamchi bo'limlardagi xarajatlarni taqsimlaganda albatta ketma-ketligi inobatga olinishi kerak. 처음에 배부해주는 보조 부분에서 처음 배부해주는 그 부분에서는 보조 부분에다가도 배부를 해줘요. Aynan bu taqsimlash usulida deyapti, aynan bu usulda bosqichli taqsimlash usulida birinchi yordamchi bo'limdagi xarajatlarni taqsimlaganimizda birinchi bo'lib xarajatni yordamchi bo'limini o'zidan taqsimlashni boshlaydi. 자, 그러면은 첫 번째 배부받은 애가 두 번째 보조 부분에서 첫 번째 보조 부분에서 배부를 받아서 그 금액이 합해지겠죠. Ya'ni birinchi bo'limdagi xarajat taqsimlanib ikkinchi bo'limga taqsimlangandan keyin ikkinchi bo'limdan xarajat ham birinchi bo'limi yordamchi bo'limga xarajatlar taqsimlanganda bular hammasi xarajatlar birlashtiriladi. 그러면 보조 부분에 있는 두 번째 보조 부분에 있는 금액을 갖다가 첫 번째 배부해 준 것은 이미 끝났기 때문에 빼고 다른 부분에다가 배부를 해주면 돼요. Endi ikkinchi bo'lim yordamchi bo'limdagi xarajat o'sha birinchi bo'limga taqsimlanganligi evaziga ikkinchi bo'limdagi xarajatni keyingi bo'limlarga taqsimlab boriladi. Hozir buni nazariyani aytilganda tushunish ozroq qiyin bo'lishi mumkin. Buni hozir misollar bilan aytganimizda menimcha sizlarga ozroq tushunarli bo'ladi deb o'ylayman. 그래서 단계 배부법은 일부에 대해서는 보조 부분에다가 배부를 해주지만 일부에 대해서는 또 보조 부분에다가 배부를 하지 않는 방법이에요. Xo'p, birinchi ya'ni bu bosqichni taqsimlash usulida birinchi etapda deyapti, birinchi qismda ya'ni birinchi bo'limdagi yordamchi bo'limdagi xarajatni taqsimlaganimizda ketma-ketlik bilan endi ikkinchi etapda deyapti, ya'ni birinchi bo'limdagiga taqsimlanmaydi. 그래서 직접 배부법보다는 정확하지만 그 다음에 나오는 상호 배부법보다는 정확성이 좀 떨어지는 방법이죠. Aynan bu usul, ya'ni bosqichli taqsimlash usul bevosita taqsimlash usuliga qaraganda raqamlar aniqroq kelib chiqadi. Ya'ni tanlarx aniq bo'lishi ehtimoli katta, lekin o'zaro munosabatli taqsimlash usuliga qaraganda juda katta emas, kamroq hisoblanadi. 이 단계 배부법은 직접 배부법과 다음에 나오는 상호 배부법은 얘네들은 순서가 상관이 없어요. 어떤 것을 먼저 배부해 주든지 전혀 문제가 안 돼요. Xo'p, hozirgi bosqichni taqsimlash usulidagi bizda bu usulda aynan ketma-ketlikka e'tibor qilishi aniq bo'ladi. Endi ketma-ketlikka e'tibor qilish kerak. Keyingi o'tadigan usulimiz aynan o'zaro munosabatli o'zaro taqsimlash usulida esa aynan bu ketma-ketlikka e'tibor qilmagan holda xohlagan joyda taqsimlaganimizda ham tanlab bir xil chiqaveradi. 하지만 단계 배부법은 순서가
바뀌면은 결과도 다르게 나타난다는 거죠. lekin bu aynan bosqichni taqsimlash usulida agar ketma ketlikni ya'ni tartibni o'zgartiradigan bo'lsak natija boshqacha bo'lib qolishi ehtimoli bor. 이번에는 상호배우법이라는 것을 알아보죠. Bunisi ham ya'ni nima ishlar yordamchi bo'lim xarjlarini taqsimlash degan temamizdagi mavzuyimizdagi ya'ni keyingi usul ya'ni keyingi metod o'zaro taqsimlash usuli hisoblanadi. 상호배우법은 보조 부분에다가 계속해서 배부를 해주는 방법이에요. Aynan bu usul o'zaro taqsimlash usuli yordamchi bo'limga ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni ketma-ket ya'ni o'zaro nima yordamchi bo'limni o'ziga ham taqsimlab boradi. 그래서 계속해서 배부를 하면서 0이 될 때까지 계속 배부를 해주는 방법이에요. Ya'ni bu usul doimiy ravishda 0 ga teng bo'lgunga qadar ya'ni doimiy o'zaro nima qiladi? Xarajatni taqsimlab 0 bo'lgunga qadar taqsimlab boriladi. 상호배우법은 그렇기 때문에 여러 번을 배부를 0이 될 때까지 계속해서 여러 번 배부를 해줘야 돼요. Aynan bu usulda bir necha bor ya'ni 0 bo'lgunga qadar bir necha bor tarzda takrorlanib taqsimlanib boriladi. 그래서 20번, 10번, 20번 계속해서 해주는 방법이 바로 상호 계속 배부법이에요. Aynan bu usul doimiy ravishda bir necha bor qayta takrorlanish evaziga taqsimlangani uchun buni sanho kesoq 배부법 ya'ni o'zaro doimiy taqsimlash usul hisoblanadi. 근데 1차에서는 상호배부법으로 배부를 해주고 두 번째에서는 직접 배부법으로 배부를 해서 끝내는 방법이 상호 직접 배부법이에요. Misol uchun taqsimlashda ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni taqsimlashda birinchi usulda ya'ni birinchi etap birinchi bosqichda birinchi bosqichimizda chopqinchi o'tting'olni 상호배부법으로 오고 두 번째는 직접 배부법. birinchi etapimizda ya'ni birinchi bosqichimizda aynan sanho 배부법 ya'ni o'zaro taqsimlash usulidan foydalanamiz. Ikkinchi etapimizda ya'ni ikkinchi bosqichimizda esa sanho 직접 배부법 ya'ni ikkinchi bosqichimizda o'zaro bevosita taqsimlash usulidan foydalanar ekanmiz. 첫 번째는 상호배부법으로 하고 두 번째에서는 단계 배부법으로 하는 방법을 상호 단계 배부법이라고 그래요. Keyingi usulni bo'lsa-chi birinchi bosqichni o'zaro taqsimlash usulidan foydalanib ikkinchi bosqichimizda ya'ni agar o'zaro hamda bosqichni taqsimlash usulidan foydalanadigan bo'lsak bu aytyapti ya'ni ikkinchi bosqichimiz o'zaro bosqichni taqsimlash usuli hisoblanadi. 그다음에 방정식법은 이 상호배부법의 하나의 방법 중에 하나예요. Ya'ni tenglamali usul aynan bu o'zaro taqsimlash usulining bir turi hisoblanadi. 이는 방정식을 만들어 가지고 두 방정식을 합해서 계산을 하는 방법이에요. Aynan bu usul tenglama tayyorlanadi. Tenglamani ikki tomonni bilmay qo'shib tenglashtirib qo'yish evaziga foydalanadigan usul. 그래서 제조간접비 총 원가는 ya'ni 제조 간접비 ya'ni nima? 부문 제조간접비예요. 총 원가. Taqsimlashni, ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarini umumiy tannarxini hisoblashda 보조부문 제조간접비 총 원가는 자기 부문에서 발생한 원가예요. ya'ni umumiy tannarx chiqarishimizdagi bu yerdagi ya'ni yordamchi bo'lim ishlab chiqarish bilvosita xarajatlarning umumiy tannarxi o'zini bo'lim tomonidan qilingan tannarxlar. Ya'ni bu degani o'zini bo'limidan yuzaga kelgan xarajatlar aytilyapti. 그리고 여기다가 다른 부문에서 bu yerda ya'ni boshqa bo'limlardan yuzaga kelgan
다른 부분에서 받은 원가죠. Yani boshqa bo'lmalardan taqsimlangan tanlar. 이렇게 방정식을 만들어 가지고 계산을 하는 방법이 신기하다. 방정식이죠. Aynan shunday qilib tenglama tarzda ya'ni tayyorlangan usul aynan tenglama usuli deyiladi. 방정식 법. 자, 이렇게 말로 들어서는 무슨 말인지 알 수가 없죠. Endi bu yerda faqat ya'ni gap bilan aytilgan tushuntirishlik orqali nima tushunish, ya'ni nimaligi, gap nima haqida ketaverganligi tushunish ozroq qiyin bo'ladi. 얘네들을 문제를 통해서 한번 보도록 하죠. Ya'ni bularni hozirgi tushunchalarni misol orqali tushuntirsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. 그리고 자, 이렇게 되어 있을 때에 Ya'ni bu yerda jadval berilgan, ya'ni taqsimlash mezonlari turibdi. Mezonni bu qaranglar bolalar, ta'mirlash vaqti bo'lib qolgan. Bu ta'mirlash vaqti bo'lmaydi, albatta soat bo'ladi. Bevosita ish soati ham bo'ladi. Ya'ni vaqtini o'rnak soat deb yozib qo'yamiz. Domla to'g'rilab qo'ydi. 여기는 A 제조 부분, B 제조 부분이에요. Ya'ni bu yerdagi tagiga qizil bilan belgilangan A chejo bu, ya'ni A ishlab chiqarish bo'limi, keyingisi B ishlab chiqarish bo'limi. Ya'ni aynan bu yerda ikkita ishlab chiqarish bo'limi ko'rsatilyapti. 그리고 얘는 동력 보조 부분. Keyingisi tomlik, ya'ni energetika, ya'ni elektr energiya bo'limi, ya'ni energetika yordamchi bo'lim hisoblanadi. 그리고 얘는 수선 보조 부분. Keyingisi ta'mirlash yordamchi bo'limi. 공장 사무 부분이에요. Keyingisi ishlab chiqarish ofis bo'limi. 그래서 이 세 개가 보조 부분이에요. Aynan bu yerdagi energetika, ta'mirlash hamda zavoddagi ofis bo'limlari yordamchi bo'lim hisoblanadi. O'zi bu yerda yozilgan mana pojo, pumun, pojo, pubun, samu, pubun. Bu uchasi aynan yordamchi bo'lim hisoblanadi. 자, 이런 상황에서 우리가 직접 배분법으로 한번 배분을 해보죠. Bularni endi nima bevosita taqsimlash usuli orqali ko'rib chiqamiz deyapti. Nima qilamiz bu yerda, ya'ni boya domla yozganda, ya'ni pojo, pubun, ya'ni yordamchi bo'limdagi xarajatlarni hammasini ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlaymiz. Ne? Ya'ni yozgandaqa, ya'ni bu yerdagi xarajatlarni olib ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlaymiz. Hozir shuni misollar orqali ko'ramiz. 자, 보면은 제조 부분으로 A 제조와 B 제조가 있죠. Ya'ni bizning ishlab chiqarish bo'limimiz, ya'ni seximiz deydi, aytaylik. Ikkita ishlab chiqarish bo'limimiz bor. Ya'ni ikkita seximiz bor degan, ya'ni A hamda B. Yordamchi bo'limimiz esa nechta? Yordamchi bo'limimiz 3 tadan iborat. Ya'ni tomyoq, ya'ni nima? Energetik bo'limi, 그다음에 suson, ya'ni ta'mirlash bo'lim, 공장, keyingisi kongjang samu, ya'ni zavod, ofis, ya'ni ishlab chiqarishdagi ofis desak ham bo'ladi. Ya'ni bu ishlab chiqarish ichidagi, ya'ni tashkil topgan ofis. Bizda yana bosh ofisimiz bor. Bosh ofisimiz umuman boshqa zavoddan tashqarida alohida ofis hisoblanadi. Kongjang samu bo'lsa, ya'ni ofisda ishlab chiqarish ichidagi joylashgan kichkina ofis hisoblanadi. Aynan bu ham yordamchi bo'lim turiga kiradi. Umumiy. Ya'ni bu yerda umumiy esa, ya'ni summalarimiz, xarajatlarimiz 처음에 지금 A 제조 부분에서는 30만 원이 발생을 했어요. Bu yerda ya'ni birinchi ishlab chiqarish bo'limimizda A bo'limida 300 ming wonlik xarajat yuzaga keldi, tashkil topdi. B bo'limida esa 250, ya'ni tomyoq, ya'ni energetika bo'limimizda xarajatimiz 80, ta'mirlash xarajat bo'limida 60, keyingisi zavod, ya'ni ishlab chiqarish ofisidagi xarajatlarimiz 30 ming tashkil qilyapti. Jami 720 ming wonni tashkil qilyapti. 자, 이렇게 했는데 우리는 직접 배분법에서는
공장 사무에서 얘네들한테는 배부를 안 해준다고 그랬어요. 보조 부분에다가는 배부를 안 해줘요. ya'ni 직접 배부 ya'ni bevosita ya'ni to'g'ridan to'g'ri taqsimlash bevosita taqsimlash usulida deyapti. Ya'ni yordamchi bo'limda yuzaga kelgan xarajatlarni biz aynan yordamchi bo'limga emas, to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlaymiz. Ya'ni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlayapmiz. Bu shuning uchun bevosita taqsimlash bo'limi usuli deb ataladi. 수선 부분과 동력 부분도 역시 보조 부분에다가는 안 해주고 전부 다 제조 부분에다가만 배부를 할 거예요. Ya'ni bu yerdagi, ya'ni ofis birinchi etapdagi, ya'ni ofis ishlab chiqarish ofisidagi xarajatni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga, ya'ni B hamda A bo'limiga taqsimladik. Ikkinchi etapda bo'lsa, ya'ni yordamchi bo'limdagi ta'mirlash bo'limidagi 60 ming vonni ham to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga, ya'ni A hamda Bga taqsimlayapmiz. 자, 공장 사무 부분에 대해서 먼저 배부를 해볼까요? Endi birinchi 공장 samu, ya'ni zavod ofisini xarajatini birinchi taqsimlab ko'ramiz. 순서는 상관이 없어요. Bu yerda ketma-ketligi, tartibi farqisi yo'q. Xohlagan tartibda bo'lishingiz mumkin. 자, 3만을 배부를 해줄 거예요. Misol uchun 30 ming won, ya'ni zavod ofisi qilingan xarajat 30 ming wonni taqsimlayapmiz. 자, 공장 사무를 보는데 공장 사무에서는 Bu yerda ya'ni 공장 samu, ya'ni zavod ofisi xarajati 30 ming won tashkil qilyapti. Umumiysi 공장 사무에 대해서는 뭘 기준으로 해서 배부를 해주면 좋을까요? ya'ni taqsimlash mezonlari bor bizda. Ya'ni bu joydagi ya'ni xarajatlarni taqsimlash mezoni orqali, taqsimlashimiz kerak. Aynan qaysi mezon bo'yicha taqsimlanadi? Bu yerda bizda 3 ta mezonlar turibdi. 작업 시간으로 가지고 배부를 해주면 되겠죠. 직접 작업 시간. Ya'ni bevosita bu yerda 직접 작업 시간, ya'ni bevosita ish soati orqali nima ofisni xarajatini, zavod ofisi xarajatini taqsimlashimiz mumkin. 우리는 지금 A 제조 부분과 B 제조 부분 여기에다가만 배부를 해줄 거예요. Ya'ni aynan biz 공장 samu bu분da, ya'ni zavod ofis xarajatlarini biz faqat ikkita, ya'ni bo'limga taqsimlasak bo'ldi. Bu yerdagi turgan, ya'ni ishlab chiqarish A, ishlab chiqarish B bo'limiga taqsimlasak bo'ldi. 그래서 6천과 4천 시간에 대해서 배부를 해줄 거예요. Endi nima qilyapti bu yerda ish soati qancha bo'lyapti? A ishlab chiqarish 6000, B ishlab chiqarish 4000 bo'lyapti. Qanday hisoblaymiz, qanday taqsimlaymiz, buni e'tibor qilib turamiz. Bu yerda qora bilan yozilgan 30 ming won bu nima ishlab zavod ofisi xarajati. 자, 그래서 A 제조 부분이 Ya'ni bizda A ishlab chiqarish bo'limi 6천 시간이었고, ya'ni 6000 soat ishlatilib, B 제조 부분이 4천이었죠. ya'ni B ishlab chiqarish bo'limi esa 4000 soat, ya'ni ish soati bo'libdi. 그리고 A 제조 부분이 6천 시간이었어요. Bizda endi birinchi A ishlab chiqarish bo'limiga qilganligimiz uchun, ya'ni umumiy soatlarni qo'shib turib 6000 ga 4000 bo'lamiz, ya'ni birinchi bo'lim bo'lganligi uchun birinchi A ni ish soatiga bo'lamiz. 그리고 3만 원을 배부를 해줄 거죠. Ko'paytiramiz. Endi nima? Ya'ni 30 ming wonni biz taqsimlashimiz kerak. A hamda birinchi A bo'lim hamda B ishlab chiqarish bo'limlariga. 그랬더니 18,000원이 됐네요. Bu yerda birinchi A ishlab chiqarish bo'limiga qancha? 18 ming won tashkil topyapti, ya'ni bo'linuvdik. 그리고 마찬가지로 얘로 해보면은 Ikkisi xuddi shunday, ya'ni B bo'limimiz qo'sha 6000 da, ya'ni ikkita ishlab chiqarish bo'limini soatlarini qo'shib, qaysi biriga bo'lib turgan bo'lsa, aynan shu soatda bo'lib qo'yasiz. Ya'ni 6000 4000 ga qo'shib B ishlab chiqarish bo'limi 4000 soat bo'lganligi uchun 4000 ga bo'ldik. Ko'paytiryapmiz, yana nima? Samuda ofis xarajati 30 ming bo'lganligi uchun uni ko'paytiryapmiz. Bizda qaysi to'g'ri kelyapti? 그래서 2000 wonni tashkil qilyapti. Ikkinchi, ya'ni
o'ttiz ming, ya'ni ofisni xarajatini ishlab chiqarish Aga 18 mingdan to'g'ri keldi. Ishlab chiqarish B bo'limiga 12 mingdan to'g'ri kelyapti. 얘는 공장 사무였죠. Ya'ni bu yerda 공장 samu, ya'ni zavod ofisi xarajatlari. 이번에는 수선을 해볼까요? Bu safar endi xususan, ya'ni ta'mirlash bo'limining xarajatlari, ta'mirlash bo'limi xarajatlari jami 60 mingni tashkil qilyapti. 자, 또 앞에를 보니까 Mana oldidagi jadvalga qaraydigan bo'lsak, 수선 부분에 대해서는 뭘 기준으로 해서 배분을 해주면 aynan bu 좋을까요? yerda xususan, ya'ni nima? Ta'mirlash bo'limini xarajatlari jami 60 mingni tashkil qilyapti. Aynan biz buni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlashimiz uchun qaysi mezondan, ya'ni taqsimlash mezoni qaysi biridan foydalanamiz? Ya'ni bu yerda ta'mirlash bo'limi 60 ming won xarajat qildi. 얘에 대해서는 이 수선 시간을 가지고 배분을 해주면 좋겠죠. Ya'ni bu yerda taqsimlash mezoni bo'yicha bu yerda o'zi yozibdi, ta'mirlash soati degani. Aynan ta'mirlash soati mezoni bo'yicha biz 60 ming won xarajatni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlaymiz. Bu qanday tashkil topadi? Buni hozir domla ko'rsatib beradi. 역시 A 제조 부분과 B 제조 부분만 배분을 해주기 때문에 이 두 개만 가지고 하면 되겠죠. Ya'ni bizda bu bo'lim bevosita taqsimlash mezoni bo'lganligi uchun biz to'g'ridan to'g'ri nima qilyapmiz? Yordamchi bo'lim narsalarni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga qilyapmiz. Shuning uchun bu yerda, ya'ni ishlab chiqarish bo'limimizda A hamda B bo'lganligi uchun uning soatlari bu yerda 80 soat, 70 soat bo'lyapti. Biz aynan shu ikkisiga taqsimlaymiz. Jarayon qanday bo'ladi ko'rib turamiz. 그래서 이거 Xo'p, bizda 3-jarayon tashkil topyapti. 3-jarayonimiz aynan nima? Ta'mirlash bo'limini 60 mingda A ishlab chiqarish bo'limiga bo'lyapti. Bizda nima 80 soat qo'shilgan 70 soat bo'lamiz 80 ga. Ya'ni birinchi ishlab chiqarish A ishlab chiqarishimiz 80 soat ta'mirlash uchun ketgan ekan. Uni ko'paytiramiz 60 ga. 자, 이렇게 해서 계산을 해보면은 Shu tarzda hisoblaydigan bo'lsak qancha bo'lyapti? Ya'ni 32 ming wonni tashkil qilyapti. 32,000원. 그리고 똑같은 방법으로 해주면은 얘는 28,000원이 되네요. Aynan bizda ikkinchi ta'mirlash bo'limidagi 60 ming taqsimlaganimizda birinchi A ishlab chiqarish bo'limiga 32 ming tashkil qilyapti. Ishlab chiqarish B bo'limiga esa 60 mingdan 28 ming tegyapti. Taqsimlayapmiz. 이번에는 동력 부분을 해볼까요? Bu safar esa to'ngyoq, ya'ni energetika bo'lim. 동력은 Bizda 8만이네요. qancha 80 ming wonni xarajat qilganmiz. Biz endi buni 80 mingni ishlab chiqarish bo'limi, ya'ni A hamda B ga bo'lamiz. Endi yana oldidagi jadvalga qaraydigan bo'lsak, bizda jadvalimizda bu yerda yozilgan energetika bo'limining xarajati 80 ming tashkil qilyapti. Biz endi buni ikkita ishlab chiqarish bo'limiga bo'lishligimiz uchun bu yerda yana mezonlarimiz bor. Aynan qaysi mezondan qaysi mezon orqali biz taqsimlaymiz? Ya'ni 80 ming won xarajatimizni energetika bo'limi xarajatini ishlab chiqarish bo'limiga qaysi mezon orqali taqsimlaymiz? Bu yerda yozilgan taqsimlash, ya'ni ta'mirlash soati, mexanik quvvat, bevosita ish haqi, ish soatlari. Aynan bu yerda, ya'ni mexanik quvvat orqali nima? Biz xarajatimizni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlaymiz. Bu yerda mexanik quvvatni 180 A da, bu yerda esa 80 ni tashkil qilyapti. Endi jarayon. Bizda jarayonimiz, ya'ni 4-jarayon bo'ladi. Chunki 4-jarayonda, 5-jarayon bor ekan. 4-jarayonda biz qamadiga ya'ni nima qilyapmiz? Bu yerda soatlarni qo'shib turib, ya'ni qaysi biri bo'lim soat bo'lsa, bo'lmoqchi bo'lsa, shu soatga bo'lib turib ko'paytiramiz 80 mingni. O'z-o'zidan javobimiz qancha bo'lyapti? 48 ming wonni tashkil qilyapti A ishlab chiqarish uchun. 마찬가지 방법으로 하면은 Xuddi shu usul bo'yicha, ya'ni bir xil usul bo'yicha ikkinchi bo'lim, ya'ni ishlab chiqarish B bo'limiga esa 32 ming wonni tashkil qilyapti. Endi biz energetika
bo'limining 80 ming wonni biz taqsimlab bo'ldik. Aynan bu yerda A bo'limiga 48, B bo'limiga 32 ని tashkil qilyapti. 자, 그래서 얘네들을 합계를 내보니까 얘네들은 98,000이 되네요. 우리 다 우리 배분을 했죠. 네. 포주 ya'ni yordamchi bo'limda hamma xarjlarni biz ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlab bo'ldik. Endi biz hammasini jamlaymiz. Jamlaganimizda ya'ni bu qora bilan yozilgan yordamchi bo'limda xarjlarning jami A ishlab chiqarishimizda 98 mingni, B ishlab chiqarishimizda 그리고 얘네들은 30 40 72 7만 2천 2천이 wonni, 되네요. ya'ni B ishlab chiqarish B bo'limi jami yordamchi bo'limidan yani taqsimlangan summa 72 ming wonni tashkil qilyapti. 그래서 배부하기 전과 배부한 후에 전부 17만이 되네요. Ya'ni bu yerda biz agar taqsimlashdan oldin ham bo'lganimizda shu summani tashkil 170 bo'lyapti. Taqsimlashdan keyin ham hisoblaganimizda buni jami ya'ni 170 mingni tashkil qilish kerak. Ya'ni 그래서 총 A 제조 부분에서는 39만 8천 원의 제조 간접비가 발생한 걸로 했고 B 제조부는 32만 2천 원만큼 배부한 걸로 됐죠. endi umumiy qilib olganimizda jamlaganimizda bu yerda ya'ni bizda 300 o'zi ishlab chiqarish o'zida ham xarajat tashkil topgan edi. Endi 300 bilan o'zini xarajati bilan yordamchi bo'limdan taqsimlangan xarajatlarimizni jamlashtiradigan bo'lsak, umumiy A ishlab chiqarish bo'limimizda 389 ming won tashkil qilyapti xarajatimiz. Endi B ishlab chiqarishimizdagi B bo'limdagi xarajatimiz esa jami yuqoridagi ya'ni 250 o'zini ishlab chiqarish bo'limidagi xarajat bilan birga yordamchi bo'limdan taqsimlangan xarajatlar bilan jami bo'lib 322 ming wonni tashkil qilyapti. 이만큼이죠. 네. 자, 얘네들 분개를 한번 해볼까요? Bularni endi biz nima qilamiz? Buxgalterlar qiladigan ish albatta jurnalga kiritish jarayonini ko'rib chiqamiz. 자, 여러 원가 요소로 해서 72만 원이라고 나왔어요. Ya'ni bu yerda kredit tarafimizda yora wonka yo'so, ya'ni har xil tannarx elementlari deb turib bizda, ya'ni bizda xarajatlarimiz har xil bo'lganligi uchun jami qancha bo'lyapti? 720 mingni yozdik. Bizda mana bu yerda 720 ming har xil xarajatlarimiz turibdi, tannarxlarimiz turibdi. Elementlar bo'yicha buni jamlamasi 720 tashkil qilyapti. Kreditga yozdik. 자, 여기에는 지금 얼마, 이 문제에서는 얼마인지 안 나왔지만은 예를 들어서 뭐 전력비, 뭐 감가상각비, 복리후생, 뭐 운반비, 뭐 이런 것들이 들어가 있겠죠. Bu yerda yana biz misolda, ya'ni misolimizda yozilmagani bilan aslida deyapti, bu yerda yora wonka ichida tagida, ya'ni cholyakpi, ya'ni elektr energiya xarajatlari, kamkasangak, ya'ni amortizatsiya xarajatlari, undan keyin ijtimoiy xarajatlar, undan keyin unbanbi, transport xarajatlari bo'lib, bu yerda yozilmagandan tashqari har xil xarajatlar turlari bo'lishi mumkin. 그래서 얘네들을 72만 원을 맨 처음에 이만큼씩 나눠서 줬었죠. Ya'ni bu yerdagi umumiy 720 ming won xarajatlarimizni nima taqsimlangani, ya'ni ishlab chiqarish bo'limiga qancha, yordamchi bo'limiga qanchaligi keltirilgan. 그래서 A 제조에 30. Bu yerda nima bo'lyapti? Ya'ni 720 ni biz debit tarafga olib o'tadigan bo'lsak, A ishlab chiqarishimizda Chejoda 300, B Chejo, ya'ni B ishlab chiqarishda 250, Tongyoq ya'ni energetika bo'limida 80 ming wonni tashkil qilyapti. Susonda 20 won, Suson 20 won, ya'ni Suson ta'mirlash bo'limi 60 ming, undan keyin
Ko'ngjan Samu, ya'ni u zavod ofisiga 3 million wonni tashkil qilyapti. Ya'ni 30 ming wonni tashkil qilyapti. Buni jamlamasi yana o'z-o'zidan 720 mingni tashkil qiladi. 자, 그런 다음에 이제는 이 보조 부분에 있는 애들을 전부 다 제조 부분에다가 나눠서 줬어요. Nima qildik? Birinchi bizda, ya'ni pojo, ya'ni yordamchi bo'limdagi 80-60-30 mingni nima qildik? Biz ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlab bo'ldik. 여기는 데비트고. Bu debit. 그래서 데빗과 크레디트를 보면은 Bu yer debit hamda kredit ko'radigan bo'lsak deyapti. 일단은 동력 부분에서 8만 원을 빼가지고 제조 부분에다가 줬어요. Ya'ni bizda kredit degani bu ozay degani, ya'ni nima tonglyoqda, ya'ni energetikada 80 mingni olib biz nima qildik? Taqsimladik. Susomdagi 60 ming wonni, ya'ni ta'mirlashdagi 60 ming wonni ham biz ishlab chiqarishga o'tkazib taqsimladik. Ko'ngjan Samu, ya'ni ofis zavod ofisini xarajati 30 ming wonni ham biz nima qildik? Ishlab chiqarish bo'limiga taqsimladik. 그리고 A 제조에다가 Ya'ni A chejoga, ya'ni A ishlab chiqarishga qancha bo'ldi? Kuman palkon won, ya'ni bo'lganimizda 98 ming won tashkil qilyapti. B ga esa 72 mingni tashkil qilyapti. 이렇게 배분을 해준 거죠. Ya'ni biz shunaqa qilib bo'ldik, to'g'rimi? Bu yerdagi, ya'ni kredit tarafdagi aynan 3 ta yordamchi bo'limni jami 170 bo'ladi. Buni olib biz nima qildik? Debitga, ya'ni ishlab chiqarish A hamda B ga 98-72 ming qilib bo'ldik. Biz yuqorida qayddan kelib chiqqanlar hammasi bu yerda mujassam ko'rsatilgan. 그래서 직접 배분법은 이렇게 보조 부분에다가는 주지 않고 제조 부분에다가만 전부 다 배분을 해주는 방법이에요. Aynan bu usul bevosita taqsimlash usuli bu aytganimizdek aynan yordamchi bo'limdagi barcha xarajatlarni yordamchi bo'limda o'ziga bo'lmasdan to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlar ekanmiz. Bu usulda aynan yordamchi bo'limdagi xarajatlarni to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlar ekanmiz.